Turkiyalik mashhur xonanda Ibrohim Tatlisas avtohalokatga uchradi. Voqea 25-avgust kuni Bodrum Yalikavak avtomobil trassasida sodir bo'lgan. Bu haqda mahalliy nashrlar yozmoqda. Qayd etilishicha, Ibrohim Tatlisas o'tirgan mikroavtobus yo'lning qarama-qarshi qismidan kelayotgan yuk mashinasi bilan to'qnashgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida avtomobillar yona boshlagan. Voqeaga guvoh bo'lgan aholining yordami bilan yong'in o'chirilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida Ibrohim Tatlisas va uning do'sti, qo'riqchi va haydovchi, shuningdek yuk mashinasi haydovchisi jarohatlangan. Xonanda avtomobil ichida siqilib qolgan. Uning avtomobil salonida qolib ketgan haqidagi xabarlardan keyin voqea joyiga ko'p sonli qutqaruv guruhlari yuborilgan. Qutqaruv guruhi Tatlisas qolib ketgan avtomobilni kran bilan chuqurlikdan olib chiqib, so'ng xonandani mashina salonidan chiqarib olgan. Tatlisas zudlik bilan shifoxonaga yetkazilgan. Ma'lumot uchun Ibrohim Tatlisas 1952-yilning 1-yanvar kuni Turkiyaning Shonliurfa shahrida dunyoga kelgan. 1970-yildan buyon xonandalik faoliyatini boshlagan. O'z qo'shiqlari bilan katta shuhrat qozongan xonandaning Allohim, Tik Tik, Haydi Suyli kabi taronalar O'zbekistonda ham mashhur.